Mashinangiz kaltini berib turing. Qorin ochib ketdi. Shunda obedga chiqib keling. Moshinani kalti o'zida. Tutat bo'lib chiqib kel, bor. Aka, siz havas qilgan u ham ancha bitib qoldi. Ishqilib tuzur ostida gaplashganmisan? Men xabar olib chiqaychi? Xo'p, O'zi O'zbekistonda nomeratni introverding qaysi? O'rtamizda sil bo'lib qolsin. Moviy. O, menga qaralaring. Nima hamma yopardik? Hozir ishqi bo'lib tozalab qo'yamiz. Bidillama u. O'zi bir oddiy usta bo'lsang, tozalamamtlarni. aka tinchlikmi, nima bo'pti? Assalomu alaykum qo'shning. Siz bitta nima qilyapsiz? Ma'mi inson kim bo'ladi senga? Sizga rosa maqtayotgan akam shular bo'ladilar. Bitta qorindan tug'ilgan ekansizlar-yu, lekin bir xil tarbiya olmagan ekansizlar-da. Akangga yetib qo'ygan, kibrga berilmasin. Hammasi qoladi. Ukam, ketdi bu yerda. Meni nima deb aytuvding? Uy remont qilishingizdan oldin shu insonning oldiga boruvdim. Xo'jayin, oldiga kelishimdan maqsad akam yaxshi niyatda uy ko'taryotdilar. O'shanga ozgina yordam berib turasizmi deb oldiga keldim. Xo'p, faqat bitta sharti bor. Xo'p. O'sha har doim maqtaydigan akang bilan ko'rishtirasan. O'tirib, bir maza qilib gaplash niyatim bor. Pulni kechqurun uyga o'tsang, beraveraman.